faxrlik yazğıcısı Zordun Sabirning Şinjan Yoshlar O'smirlar nashriyoti tarafidan nashr qilingan Ana yurt nomli romani. Bu roman Biliqut shirkatida ovozga elinib, Biliqut to'rida anglatildi. Mana dasturxon yig'ilib, yana soz naqshi boshlandi. Zikri albatta ismli qaraqash oq yuzlik yigit ko'ngilchan bo'lib olib, duxovi bo'kini kayniga surib qo'yib, rah muqomini boshladi. Muqomning so'zlari, mazmuni teran yozilgan navoiy g'azallari. Anglag'uchilar uqmaydigan gaplarmi ko'p. Lekin ular xuddi Xudoga e'tiqod bog'lab ibodatda o'ltirishgandek jim, hatto putlari taladiganlarimi muqom tugigicha midir qilishmay butun vujudi bilan bu sirliq muqaddas naqshining ichiga kirib ketgan. Ular uchun hozir mush muqom baxt ham e'tiqod. Ular uchun dunyoda uningdan yaqinlik, jamg'u huzur naqsha yoki qiroat yo'q. Muqom bir ulug' ruhning chillig'uchisi, biri go'zal tuyg'uning uyg'otquchisi, biri go'zal kelajakning beshorati. Oxiri bi bilan muqom oxirlashdi. Uning g'ulabla zikrining yaqinlik bo'mroq ovoziga Abduvalining jarangliq yuqori ovozi qo'shilib, ilm mashribining naqshlari boshlanib ketdi. Jaloliddin usulchi o'rnidan turib, put-qo'l, bel, bosh, qosh, ko'z, eg'izlarini harakatlantirib usulga tushdi. Uning ballari shunday avrishimki, kimga to'lg'inib qarab qo'ysa, shuning havas qo'zg'alatdi. Kimga qarab qosh etib qo'ysa, shuning shahvat qizg'inligi oshatdi. Kimga egilib ta'zim qilsa, shuning qalbi hurmat g'ururi bilan suyunatdi. Biroq u hamma hurmat, noz karashmasini G'ojamga beg'ishlagan edi. U to'lg'inib o'ynab, bir tal kamputning yerimini o'zi tishlab, qolgan yerimini G'ojamning og'ziga tishiltib qo'yib edi. Uyda qiqas ko'tarildi. Jaloliddin usulchining usuli tugash bilan Abdumaraming begi ko'pchilikka "Mening xotinim bir garmon chelib bersam deydi" deb e'lon qilib edi. G'ojam darhalla o'risning u nimasi sening uyingga kiribdi-da, anglasak anglaydi dedi. Shu hamon pagada ko'pchilik ta'zim qilib, seriq chash Osiya bilan qizlari paydo bo'ldi. Osiya G'ojamga alohida ta'zim qildi. Ondan keyin ko'pchilik ta'zim qildi. Mana yengiliq dedi G'ojam Uyg'ur mashribiga tunji bo'lib kirgan xotin qizlarga norozilik bilan qarab. Pa, mo'g'aylarning chaldig'ini qoldiskana. Sabiha ko'ngilchan edi. Uning beli pürmüköngdeki inchik ballarini, to'liq ko'ksini, chiroyli bo'yin yo'tillarini gavdalantirgan edi. Uzun to'n ikki tal o'rimi chechi atrofida o'ynab yuratdi. Chiroyli qiz-jo'kalar uchun har nima qilishdan yoltaymaydigan mashrab ahlining ko'zlari uningga tikildi. Ular o'tirolmay qimirlashdi. Bir-birining quliqiga pichirlashdi. Ko'zlari bilan yosh chiroyliq sho'x qizning o'zlarini birdamdila mast qilgan nozik a'zolarini ishorat qilishdi. Qizning bu qirlarning ko'zlari bilan kori yo'q. U garmonning tasmasini bo'yniga soldida, barmoqlarini garmon tillariga tekkizib, yaqinliq tatar naqshilariga. Oxirida adanochkaga o'ynatib etdi. Garmon adanochkaga chilinish bilan Osiya xonim o'tirg'i tushdi. U shundoq chaqqan yaqinliq oyoq harakat qildiki, Jaloliddin zodila o'ltirolmay uningga yondashdi. Uyda qiqos va o'shara qizib ketdi. Adinochka rasa avjiga chiqqanda Osiya G'ojamning oldiga kelib, xushkat qilib turib oldi. G'ojam yenidagi Salajonbayga ko'z ishorasi qilib edi. Salajonbay bir siqim pulni Osiyaning beshidan o'rib, patnisga soldi. "G'ojam dada, silini tansiq tartib atadi" dedi Jaloliddin Osiyaning maqsadini tushuntirib. "Xubdan bo'ldi" dedi G'ojam so'g'oqla. Osiya qizlari bilan chiqib ketgandan keyin G'ojam "Abdumar, qizlari qoldiskina, Chiyusilingning bolalari ko'rib qolmag'ay, Xudoyim saqlasin" dedi. Ko'pchilik tala-tuzga chiqishdi. Biri o'ylada azon aytdi. Uyga joy namozlar silindi. Xubdan o'qimaydigan zikri bilan Abduvalilar talaga chiqqandan keyin zikri "Pa, Muno Qashqaliqning no'g'ay xotini Parizatgina,
dedi Abduvali. Qizi qoltiskan, sanoyi Nafisaga bersa, Shirinning ruliga chiqsa bo'ladi ekan. Men Farhod bo'lsam, dedi. O Shirin bo'lsa Farhodning rulini menga berasan-a? dedi Zikri. Ko'rmay qilib, xato ish qilib qo'yamsan-kin deyman-a? Ular kulishdi. Merin tartilgandan keyin mashrab oxirlashdi. Kalaska, Xadik, Kumush egar jabtuqliq yo'rg'alar bilan mehmonlar yo'lga chiqdi. Xushalliqmi o'zadi. Bayo Mingbegiga g'o'lji xalqi kulkuchili yaralgandek to'yilgan edi. U umrida bunchalik jiq kulkini tunji qatim ko'rib turibdi. Arvala atlar uzab kassimi, yiroqdan yana shu kulki ovozi anglanib turardi. Xo'jam yoqtirmaydi desam, unimay garmon chaldirib, adamashga o'yintib, xo'jam cho'qim xafa bo'ldi. dedi Asiya Abdumar Mingbegiga qayib. Nemish siz uni to'lg'inib qashapsiz? dedi Mingbegi Asiyani ayblab. Xo'jam sizning g'iljinligingizdan xafa bo'ldi. Men deydiganda, xotin haqning g'iljinligidan xafa bo'lgan Uyg'urni men tex ko'rmadim. Arlarni ko'rsa g'iljinlamaydigan no'g'ay xotinni men tex ko'rmadim. Andaq bo'lsa nimaga olgan no'g'ay xotinni? Baylani do'rabda. Hali ham bo'lsam sahroning yo'li ochiq. Sizga mo qozonning yo'li ochiq. Men bu uydan chiqmayman. Menga bergan tilxitingiz bor. Diniy nazoratga olib borsam tatar qozilar bor. Hozirlik kashingizni to'g'rilaydi. No'g'ay domollamdan yuziga tekiydigan mutaoli xalqtim bor. Azazullarni do'zaxga bo'yirga olaydi. Ular gap qilishayotganda uyga soqolliq biri hasrab kirib keldi. Voy Mingbegi, yomon bo'ldi. Cho'ng uyga bulanchi keldi. Olti qozoq g'ini o'g'ri bilan kelib mol qo'rodin. Bir uyur yilqa oyimning sanduqlarini, silining heliqi yiqqanlarini bulab ketdi. G'ini o'g'ri, ey Abdumar Qashqaliqqa, jini mening olqinimda daydi tehi. Abdumarning beshi pirrida aylandi. Birini qo'lga keltiraman desang, yana biri tag' bo'lib sanjilayotgan. Biriga erishiman desang, ondan ayrilayotgan. Beshini yapsang, qo'ni echilib qolayotgan. Bu qandaq jahon? Yaxshi kun ko'rish uchun Shingdobanga beqinmay bo'lmaydi. Isit, G'ojamga qilgan aqidam. Qara, ularning chaqchaqlarini tehi. G'ojamning og'zidan bir eg'iz yaxshi gapmi chiqmadi? Lekin u G'ojamning qizingni Chilsonning ballari ko'rib qolmasin degan gapini anglab qoldi. Ularga ko'rsatishning yo'li bormikin? To'xtatungchi deb bir bor deydi. Yana bir cho'ka oltin hajlisam ko'rishkil bo'larmikin? Atla, mono G'eni degan o'g'rining mening bilan qirishib qolgan nemisi? Bir uyur yiliqni haydab ketgan bo'lsa, uni ozdab xotinning ziripiri to'q po'qonlarini olgan bo'lsa, uning bilan tang bo'lg'il bo'lamdi. Qashqirdak, chilpirdak o'g'ir qozoqlar bor uning. Atto'qo! deb varqadi u oshqin miringa amdili qo'l solgan soqqolliqqa. Bo'la, kelib ya! U etini darvozadan devitib chiqib ketdi. Uning nega mang'inni Asiya albatta bilmaydi. Asiya texichili uxlamagan qizlarining yeniga kirdi. Sabiha xat yozib etibdi. Kichki uxlab etibdi. Asiya qizi bilan mungdishib, ichini bo'shatishga odatlangan. Kitob o'qib, Rus tatarlar gimnaziyasida ta'lim olib, ko'pni o'rgangan. Endi 16 yoshga kirib, aqli yetishgan qizi doim uningga yangicha, yaxshi maslahatlarni beradi. Yangiliklarni aytib beradi. Qizi anadan hamma jihatda o'tib, onasining havasini qo'zg'amoqda edi. U ustalga egilib o'ltirib, butun diqqati bilan xat yozayotgan qizining ustidan xatga qaradi. Uning salom xat degan birli so'zga ko'zi tushdi. Qiz xatni latin yoziqida yozmay, uyg'urcha yozgan edi. Ana cho'chib xatga yana qaradi-da, Nuri degan ismni ko'rib qoldi. U putining uchi dasab tammashga yo'linib turib, qiziga sinchilab qaradi. Qalpoqliq lampochka to'van tushirilgan. Qizining oq seriq yuzi yerim ochiq. Yerimi ko'langa, ba'ayni suratlardagi go'zallarga o'xshaydi. Bo'libmi qizg'ish yuziga soy tashlab turgan uzun-uzun kirpiklari, eqib tushgandek chiroyli buruni, agmi qoshlari pichirlayotgandek birda echilib, birda himlashib turgan qizil gul po'rikidek lavlari,
Tom çaşlari anaga o'zining yoshligini, hissiyatining qurboni bo'lishga tayyor turgan chaqlarini eslatdi. U Qozon shahrida Tatar o'tir maktabida o'qiyotganda toza hozirgi Sabihadek chiroyli hissiyatchan emasmidi. Qani u go'zallik, qani u intilish, qani u g'oya. Oktyabr inqilobi uni ota-onasiz qilib qo'ydi. Dadasi etildi. Onasi o'rislar bilan Yevropaga qochib ketdi. Osiya bo'g'illari bilan Qrim Qozon tatarlari qo'shilib Qozog'istonga, Sibiriyaga haydaldi. U naq 16 yoshida Sabihaning dadasi Uyg'ur yigit bilan tanishdi. U tezla dunyo muhabbat, lazzat muhabbat, hayotning o'zi muhabbat degan xulosaga keldi. Ular attili bir necha botulka vodka, bolka va qand gezak bilan Almutadagi o'quvchilar yotqidila to'y qilishdi. Uning eri Uyg'urdan chiqqan bir talant egisi edi. U Uyg'ur, qozoq, rus tillarida she'r yoza oladi. Pushkinning, Lermontovning she'rlarini ruscha deklamatsiya qilsa, rus qizlari hayajonlanib uni quchoqlab suyib ketadi. U ajoyib notiq edi. Rus tilida Lenin tug'ay degan temada so'zlagan so'zi mukofotlanib, Komsomolskiy Pravda gazetida besilgan. U yana ajoyib naqshchi, futbolchi va rassom edi. Lekin u ikki qizini Osiyaga tashlab, ular bilan tuzukini xo'shlashmayli ketib qoldi. Keyin ular uni etivatdi. Osiya uning nima gunoh qilganini bilmadi. U shu davrga istibat hukmronlarga ichidan nafratlandi. Chunki u erining begunoh sap ekanligiga ishonadi. Rostilla shuning uchun etilgan bo'lsa, u davrning sarkardillariga nafratlanmay qanday qilsin? U jon saqlash, so'yimlik erdan qolgan mono ikki qizini beqib qatorga qaytish, onalik burchini ado qilib, o'zining inson ekanligini o'ziga isbotlab berish uchun buningdan bir necha yil burun o'ziga o'xshash zamon qochqinlari bilan birga G'o'ljaga qaytib keldi. Qozon shahridagi so'yimlik ona maktabi, katta joyib bog'lari, Yevropaga qatnab turadigan seriq soqol, seriq qosh, hayvatli kiyinib, g'oz tutib yuradigan dadasi. Doim tasvisi yirib, kitob o'qib yuradigan damolla buvisi. Turk ayollardek kiyinib yuradigan mehribon mo'misi va fransuzcha yasinib, oltin ichida yolt qilib turadigan onasi, go'zal Qrim, Kavkaz, Volga, Qora dengiz bo'ylari hozir uningdan to'limi yiroqda. Go'yo tushdek, go'yo bir go'zal orzudek uning xiyoli va muhabbatiga aylandi. Uning qalbida muhabbat, oila deganlar allaqachon kuyib, kulga aylanib bo'lgan. U Lev Tolstoyning Anna Karenina romanidagi Annadek o'lim yo'lini tanlab bo'lgan. Lekin ikki putiga ikki qizi chapli shig'liq. U poyezd chaqiga o'zini atolmaydi. U hozir shu yozuvchining Tirilish romanidagi Mastova. Biri uningga muhabbat to'g'risida gap qilsa, u Mastovadek nima u muhabbat degan, men uni allaburun cho'rivatgan deb javob beradi. U o'zi uchun yashashni tamomlagan. U ikki qiz uchun yashaydi. Abdumarim Mingbegining elchilariga u mening badanim qizlarimni beqishqili yarisi bo'ldi. Shaharda uy tutib bersin, qizlarimni o'qitsin, meni o'milab yurib xizmatimni qil desa mayli deyman deb javob bergan. Shuna u Mingbegining deginni qiladi ham uningga deginni qildiradi. U bugun o'z mayli emas. Mingbegining buyrug'i bilan boylarga adinoshga o'ynab beradi. U o'ziga tikilgan o'nlig'an ishqivoz ko'zlarni sezdi. Birlari ko'z qisdi, birlari qash atdi, birlari levini tamshidi. Ular ko'nglida shu soqolli qo'pol sahroliq xotin bo'psan. Sen shunchalik bir xotin, bizning har qanday talabimizni yerda qo'ymaysan deyishmoqda. Osiya xo'rliq, kamsitish deganlarga ko'nik. U munchilarda tozliq ishchisi bo'lib, yo'yib qo'ya deyishadi birlari yalang'och peti eshikni qiyo echib. U haqcha ro'z xotinlar bilan kirim ata yog'liqini inkidan chigib, chelak tutib ko'chalarda turdi. Ishlatuvchilardan uningga "Hey Marjanka, uyni haqlab bo'lding, endi bilimni tutib qo'ya" degichilar bo'ldi. U hammaga chidadi, hammani unutdi.
Qizlari uchun har qanday xo'rliqqa, azobga qurban berishga u tayyor. Faqatla qizlari xo'rlanmasa, azoblanmasa bo'ldi. Men bo'ldi qizim, deb varqirvatda Osiya yig'layotgan qizini mo'risidan quchoqlab. Qizi rostli yig'layotdi. Nimankan? Kim sana azor berdi qizim? Dedi o qizining beshini ko'kiriga tayinlab. Ayt qizim, har qancha balo bo'lsa-mu, opamga ayt. İşim ağrıp çidimedim apa. Dedi Sabiha düşünüksizli yığlap. Mektebiga izlep barsam soğuk taşları tötkün boldu yok. Dadız türmediken fıkırlarını çevikle etip yitipti dedi. Fıkırları küçük ballağı ulanı neymiş katıdı. Onun dadısı mı günahsız ah gönül dehkat. Onu solatkan benim başımın bir dadamken o. Kimdi davat sen Sabiha? Nurici, aldın qeyli yazda bizning çoğu ege arz yazıp engelgen balıcı. Ha, hele kız Ziyek diyenin balısı mı? Onun apisi çoğun bayının kızı iken, anısı tuyuksuz ölüp getipti o dep anlıgan. Vay kızım, şu balının ufkularını çirikle eğitip etiptim ha? Ha abba, bunu dadam çallatken, onun dadısını nahak salatkan dadamken. G'ani o'g'ri onun dadısını türmede qutuldurup diken, çirikler bu pantürkistlarının işi, qisas alımızda ballarını etip yitipti. Yüzneçe adamını türmege saldı. Uladın ölgenlerim ba. Sovet konsul arlaşmagan bolsa, bucakçı netçimin adam türmege giretti. Bu şimdi ben Stalin'e okşaşkende. Ondaq deme abba, Stalin degen dahi ulug' adam. Ulug' adamlarni jallatlik qiladi o kızım. Sen bunu tehi bilmeysen. Bunu ming bigi dadamı özünü kattı çağlaydı. Qara, sen onu jallatken dedin. Hemmisi okşaş bu hukuk tutqanlarının. Sovet ittifaqı degen sotsializm, o yerde izish, zulüm degen yok. Hemmiş adil hal buludu abba. İzish, zulüm bolmasa, adil bolsa, buvangni dadangni nimishqa attı emse. Uquşmazsak olgandı belki. Kızning ovozi pastlab titradi. Onun yodiga öz dadısının g'uva obrazi ve dadısı yazgan haqiqat degan she'ridagi haqiqat qush bo'lib ucholmam degan, suv kabi kalkun bo'lib tashalmam degan, bir g'erib ko'lbisi o'tni ko'yganda o'zini shu o'tqa atolmam degan misralar keldi. Haqiqat, adolat hamma yerni kezib yursa, hamma yerga uchib bora olsa, qahri bilan kalkun bo'lib nohaqchilikni yimirib tashlay olsa bo'ladi. Dadam qaltis yozgan ekan. Shundoq dadaning bolasi bo'lib, bugun jallatning qizi bo'lib qoldimmi? Qiz o'rindan turib, so'zlar yaqinliq jo'ni yepinchoqlab peshayvonga chiqdi. Ana kichik qizining beshini silab, xiyol bilan o'z ko'nglini avundirmoqda. Bu onun adetiga aylangan edi. Sabiha peshayvonga chiqib, qor bilan egilgan daraxt shoxlariga qo'nib, boshlarini qanotlarining ostiga tiqib, dugdishib yetishib olgan to'g'ularga qaradi. To'g'ularning lapas tegida qo'ndoqlari bor. Ular zahardek so'g'uqning kuchini sinash uchun shoqqa chiqib yetib oldimi yoki ularning mushaqqatni tanlash odati bormi? Nuri maqsadlik oldi shundoq jafo mushaqqatni izligidek, shunga u Sabihadan o'zini qochirib yurgidek. Sabiha uni qancha istadi. Yiliq cheqir ujmi darxini qancha seg'indi. Bo'libmi Nurining oilasiga baxtsizlik kelgan bu kunlarda u Nurini izlab nalaga kirmadi, ha? O'g'illarning yotoqlariga, G'ujamning eski uyiga, oxirida Farida ismli tatar qizning yordami bilan Rahimjonning uyiga birma-bir bordi. Hammani angladi, bildi. İç-içidan o'rtanib, qizlarga xos ojizlik bilan yolg'iz daraxt daldallarida yig'ladi. Uning ko'z yoshi, yurak pig'oni bilan Nurining hech ishi hal bo'lmasimi, u borgan sira uni seg'inmoqda. Borgan sira uni bir ko'rish istikib qiynimoqda. Yuraklarini azmoqda. Endi uning chidg'uvchiligi qolmadi. U nadan bo'lsa-mu Nurini tepish kerak.
Namada o g'ani o'g'irlar bilan tog'larga chiqib ketgan bo'lsa, Sabiha ikkilanmay qor kechib, suv yerib, uning bilan bir sapda bo'ladi. Navada qara taqdir uni o'limga haydab oparsa, Sabiha ikkilanmay ko'kirgi bilan uni qo'g'dab, billa qurbon bo'ladi. Xiyol va sig'inish uning qalbidagi muhabbat uchqunini yolqinga aylantiradi. U o'zining tunji shirin muhabbat azobining cheksiz do'lqinliq daryosiga tushganligini tushundi. U yoki qirg'oqqa o'zib chiqadi, yoki halok bo'ladi. Uningga endi boshqa yo'l yo'q. U hozir shirin, Zuhra, Sanam. U hozir hayot daramasining qahramoni. U hayotning bu siniqiga bardoshlik bera oladi. U dadisi yezib qoldirgan she'riga amal qiladi. Tug'ulding sen ushqun, o'shma guldirla. Hayot shu sen shunqar, parvoz qil o'rla. U o'z-o'ziga odam hamon o'zini bir narsaga ataydi. Sen bir ishning qurbonisan, yoki go'zallikning, yoki razillikning deb pichirladi. Darvoza taraqlab ochildi. O'ylagan avval kalaska, orqadan otliq odam kirib keldi. Sabiha harbiychi kiyinib qilish osqan, esil palto, kostyum, burulka, qora shlapa kiygan yana birisining kalaskadan tushganini, Abdumarimon begining ularni egilib turib, mehmonxonaga taklif qilganini ko'rdi. Asiya! deb varqirdi Mingbegi mehmonxonaning eshik oldidagi qangaltirliq agimash peshayvon ostida salasonga tayinib turib. Asiya qizining xetini o'qishga berilib ketib anglamadi. Uning butun zehnini qizining Nuriga yozgan xeti egilib olgan. Uning quliqi, ko'zi, hatto miyasi ishdan to'xtagan. Qizining bir sahroliq yigitga oshiq ekanligini bilib, uning ko'zi qorong'ulashgan. Quliqi putgan, beshi gangrab qolgan edi. U qiziga ham ich og'irtatdi, ham g'azablanatdi. İş ağırtışı bechora qizining tartgan jafosini bilganligidan bo'lsa, g'azabi muhabbatning quli bo'lishning qanday oqibat keladiganligini bilganligidan edi. U qizini mushundaq muhabbat fojiasidan qo'g'dash uchun qanchalik tirishdi, ha? U qizini yigitlardan qochirdi. Qiz do'st tutishga undadi. Hatto maktabiga berib, muallimidan qizining bu jihatdagi ishlarini haftada bir qatim surishtirib turdi. U qo'lidan keladiganligi amallar bilan qizini muhabbat fojiasidan qo'g'dadi. Asiya muhabbat o'zida bir fojia. Qaysi biri pidokor murod maqsadiga yetalagan. Qizlar uningga intiladi, lekin uning dardu balosini tushunmaydi. Uning baxt deb biladi. Fojia ekanligini tushunmaydi deb yurdi. Asiya, uxlab qolmagansiz? dedi Mingbegi uyga oldirab kirib. Yani mehmon, bu qadimqisi sizni xush qiladi. Ular sizning eliq sakrab yer tepidigan usulingiz bilan garmoningizni yoritadi ekan. Gapini chiqirib edim, kash bo'lsin bir anglaydi deb keldi. dedi. Xalq nima qo'ydi? Sir nima qo'ydi dada? dedi taladan uyga yengil kirgan Sabiha g'azbini yo'shira olmay. Boshqalar jon qayg'usida. Sizlar bayla ha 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 hi hi hi. Boshqalar deganing kim qizim? Mingbegi g'azab bilan so'radi. Dehqonlar, kambag'allar, o'quvchilar-chi? Kim u ahmoqlarni shingdobanga qarash chiqsin debdi. Teqa oz, yuzni tutsin nim bo'pti, mangni tutsin, matchimoni tutsin. G'aynidaklarning kollusini elib, to'rt darvozaga bir oydin esib sazoyi qizi bo'ladi. To'la gap qilmay mehmonlar garmonchilib ba. Yuring, mehmonlaringizni kutaylik, Mingbegi. dedi Asiya hamma g'azbini ichiga yutib. Men mehmonlaringizga garmon chelib beray. Ular mehmonxonaga kirganda Shangdobanga o'xshash qizil o'tuk, so'z yeshil so'hnidan harbiychi kiyim kiygan, mursiga pagon taqab, belini ching bog'langan tasma potisiga qilish, tapancha esib olgan, qora burut, oq yuzlik, egiz bir xanzo ofitser bilan Yevropacha kiyinib bo'yniga bantik taqgan Uyg'ur odam xanzo tilida so'zlashyapti. Yakashima, dedi ofitser Asiya bilan Sabihaga qo'lni uzatib.
U Asiya bilan ko'rish bo'lib, Sabihaning qo'lini ching tutib qo'yib etmadi. Sol qo'lini qizning mursiga qo'ydi. Ayya, jimi piyolia! dedi u xuddi och bo'ri qo'ziga intilganda. Ta doda la. 16岁 dedi Uyg'ur odam kulib turib. 太好了，一见钟情。 dedi ofisdagi hayosizlik bilan. Malikova degan ismni birla Sabiha tushunatdi. U Shangdobanning rus tili tarjimoni, katibi, amaliyotda Shangdobanga Moskvadan taqdim qilingan qiz edi. Sabihaning tini shurgundi. Nindaydi o general? deb so'radi Abdumarimning begi qiziqib. Qizga bek chiroyli ekansan, birini ko'rib hayron qoldim. Shangdobanning Moskvadan kelgan qiz katibidimi chiroyli ekansan deydi. Ha? Mingbegi soqolini siypab, qaqoqlab kulib qo'ydi. Gormonni qaltis chaladi, o'rischa qaltis yozadi, so'zlaydi. Usulg'imi nayt usta. Yakashi! dedi ofitser qizni quchoqlashga tamshilib. Biyajoji! dedi Uyg'ur odam uning xushomad qilib. Abdumarimning begi eshkapni o'qmayli qaqoqlab kulatdi. Uningga Sabihaning ofitserga yorg'anligining o'zi bir cho'ng omad. U mush qizi bilan xeyli cho'ng foydaga erisha oladi. G'ani o'g'rining jajisini berib, o'zining yaramli ekanligini xalq ko'rsata oladi. Sabiha o'zini ofitserdan yerganganda qilib qochirib yurmamdi. Uni ofitserning qo'yniga ittirish kerak. Ana buni qiladi. Anaga buni Mingbegi qildira oladi. Asiya! Qani qiza, paxla go'shi, yana heliqidak. Mingbegi qo'llarini qo'ldama nomli tamoq sharat qildi. Asiya sirtqi mengmidi, qizni agashdi. Yo'q, dedi tarjimon odam qizning oldin to'rab. Siz shu tuanjanga xizmat qiling, choy qo'ying, yana doltiring. Qiz yerginib o'zini yerim quchoqlagan tarjimonni siliqni silkib qo'lini tortdi. U bayotdan bu yerginishlik maxluqning qo'lini tutdi. Emaklarini siypash, dumba, yelka, hatto ko'ksiga qo'l tekkizishga tishini tishlab chidagan edi. U cheksiz xo'rlik his qildi. Munu harbiychi kiyinib olgan Yavuz uning er kishining qo'li tegib boqmagan badaniga qo'l tekkizdi. Uning nazarida Sabiha bir bichora kuchuk. U nimani qilsa qiz jim turishi, qabul qilishi, hatto xushal bo'lishi kerak. Go'yo uning qo'lining badaniga tegishi qizning omati, ta'liyi, hatto baxti. Yo'q, qiz bu xo'rlik chaq qo'ydi. U vijdon oldida javobgar. U bir odam, balki muni 3 erdan esil, sap, qimmatlik. U bulardan vijdoni bilan ustun. Ularda yo'q narsa bu qizda bor. Apamga qarashiman, dedi u qo'lini mursini ching tutib olgan yirginishlik odamlardan qutulish uchun silkinib. meni qo'yib etinglar. Bo'ldi, apangga men qarashay qizim. dedi Mingbegi Osiyani ittirib sirtqa mengib. Yur xotin, qizimiz mehmonlarimizni kutsin. Osiya amdiri sirtqa chiqib edi, qizning varqirgan ovozi anglandi. Osiya darhol kayniga yondi. Ofitser qizni chin quchoqlab uning bo'yin boshlariga hadab so'ymoqda edi. Bu qanday mehmon? Osiya ofitserni ishtirib qizini qutuldirib oldi. Mehmon degan izzatini saqlasa bo'lmamdi. Qizing nemish qizini saqlamadi amsa? dedi Uyg'ur tarjimon qo'pollik bilan. Qiz bola degan er kishini qandoq kutishni bilish kerak. Sen qizingga nemish qilgatmagan? U qo'pollikdan boshqa o'rganmabdi emasmi? Shundoq, dedi Osiya bo'qildab yig'layotgan qizini bag'riga besib. sening tarbiya ko'rgan qizlaring bordu balki, shu qizlaringga xotiningni qo'shib, uning xizmatiga salsan bo'g'idak. Tarjimonning o'ngi o'chdi. U bir nima day degicha Abdumarimning begi Osiyaning qo'lini tutib, "Mam!" deb qattiq silkidi. Kimning oldida nima deb qopshyapsan? Zodi no'g'ay haqdan yaxshilik yanmaydi kishiga.
uy egalari chiqib ketdi. Ofislar o'ngda yetib, tamakisini qattiq sho'rab, tarjimonga xanzu tilida "O qiz mening atil Urumchiga elib ketaman. Sen bugun kechala uni indaki keltirgin" dedi. Cho'qib, bu oson, burkutning cho'jini olg'indakli bir ish. Anglavatqaninglar Bili Qutoridan anglatilayotgan ovozliq asarlar sahifasi. Ularni Mangbega mehmon qildi. Ular haraqni ichdi. Ular Sabihani Urumchiga opirib o'qitamiz. Atla Chiyutxanjangning kichik mashinasi bilan mangsun dedi. Mangbega xushal bo'lib xotoni bilan qiziq bu xabarni aytdi. Yo'q, urikim boradi, turkim bormaydi. dedi Sabiha g'azablanib. Men ishga bormayman. Qizimni avatmayman, dedi Osiya. Hozirli uyingizdan chiqib ketaman. Hech nima talab qilmayman. Bizdan rozi bo'ling Mangbega. Yo'q, ishga ketkizmayman, dedi Mangbega g'ayratlanib. Ko'rgansizlar, ov generalni. U deganni qiladi. U degan Shingdobanning xotinning erisi, bizning Chusulingning o'g'li. Mehmonlarni Mangbega 3 kundan keyin Urumchiga qizini elib mengishga ming ta'sir rozi qilib, tong atarga yaqin orolni yo'lga soldi. Osiya endi o'zining xotirjam kunlarining oxirlashganini tushundi. U qizi uchun o'tga kirishgami, suvga kirishgami tayyor edi. U jinini olqiniga elib qo'ydi va attigandagi Mangbega xo'rak tortib qattiq uxlayotganda o'z holini aytib yordam talab qilish uchun uyqusizligi, havoning qattiq sovuqligiga qaramay Nezarxon xo'jamning uyiga, Apris oyimning yeni qarab yurib ketdi. Sabiha Mangbegining etini malayga egarlatdi. Ondan qelin kiyinib, yonchuqlarini oltin kumush bilan to'ldirib atqa mindi-da kun chiqish qarab yo'l oldi. Bu yerda hech bo'lmagandek ko'rinadi. Yangi qor yig'ish bilanla mahalning hamma arlari cho'moqlarini pulanglatib, ishlarini kangishtirib, otliq piyoda holda to'shqin qo'g'lig'ini o'q chiqqan edi. Bu manzara Abdumar Mangbegining uyidagi mashrabga kelganlarning go'yo shahar shodligiga cho'mgandek, shaharda ko'z yoshi, qayg'u hasrat yo'qdek to'xtamay qaqaqlashib kulishganiga o'xshaydi. Yangi qarda to'shqanlar cho'p izlab, chig' tuvlaridan, tevilg'lar oralaridan chiqib sakrishib, iz qoldirishudi. Ovchilar ularni tepib olib, qalin qarda ishlar bilan qo'g'laydi. Qalin qarda bechara to'shqanlar ko'zlarini chaychaytishib, jinining baricha yugurishudi. Qor bo'lmaganida ular otliq odamni tugul, olg'ur tayg'onlarni yetkazmaydi. Qarda tas. Ular hiyli ishiltib, qor tegiga mo'kib oladi. Lekin dehqon cho'maqi uning qor betida belinib turgan dumbisini challab urishni u nadan bilsin? Yoki it uni bo'g'idi, yoki cho'maq tegidi. U bechara putlarini tipiriltib, jak qiladi. Dehqon pishqi uning qinini eqitib, ovozini o'chiradi. Uning o'limi dehqonga shodlik, go'yo dehqon qayg'usi Shingdobanga shodlik bo'lganidek. Bugungi katta qora bilan boshlangan to'shqan ovlashqa cho'mqini ko'tarib Ziyovuddinmi chiqdi. Uning qalbidagi qora bulut katta qora degan ovozni anglabla taraldi-da, u "Hay shaytonning ishi" deb qo'yib, putidagi yung paypoqqa pirmi cho'riqning chegisini chang o'radi. Qisqa ko'rak jo'sini kiyib, belini kola bilan bog'lab edi. Cho'riq, shalvur, ko'rak jo'a beshidagi tashlanmagan quloqchisi bilan tuk tashlagan tekigila o'xshab qoldi. U qama qazoqning jiran baytiliga parcha kigizni to'qim qilib soldi-da, ko'cha qaritib devetdi. Uningga ballarni qo'g'dab qololmagan heliqi oli it agashdi. Butun mahalla arlari o'rmonliq bog'larga, etizlarga katta qora bilan tarilib ketdi. Mahallada yolg'iz Nurili qoldi. Uningga na o'lash, na kitob o'qish, na do'stlar bilan paranglish xushaqmaydi. U g'azbini teniga singdirolmay azoblanatdi. Nanalardan kelasan, o bizni boshqurasan. Izisan, bekardilla solaysan, o'ldirsan. Sen bizning odam ekanligimizni hisob qilmaysan. Bizning insoniy g'urur borligiga ishonmaysan.
Mayli ishonma, hech bo'lmaganda bizning nafratlanadiganligimizni bilishing kerak. Nafratning o'zi kuch, g'azabning o'zi qo'ral. Sen buni hisobga olmading. Sen huquq, miltiq va popozonga ortiqcha ishinib ketding. Vaqti kelganda u narsalaring qarg'a kelmaydi. Shundaq cho'ngchar Rossiya ning bo'ldi. Lenin tug'i oxir Rossiyada g'alaba qildi. Yaponlar texnichilar buni qaloq jungoni besib ola olmadi. Quroli kattalar kuchli bo'ladigan bo'lsa, besib olsa bo'lmasmidi. Sen Shingsay G'ojiniyazni aldab akilib o'ldirding. Hili bilan Ma Jungying, Jiang Peiyuan, Liu Wenlong yana nurg'unlarni mag'lub qilib taxtga chiqding. Lekin sening taxtingni oxir gum bo'ladi. U nur o'chaq yanidagi ikki qatlaqliq kigizda putini sunib o'ngda yetib, ashundaq cho'ng ishlar ustida boshqa turatdi. Mulohiza qilatdi. U maktabiga berishdan qo'rqatdi. G'ani o'g'irlarga qetilib tog'larga chiqib ketishdan texmi qo'rqatdi. Dadasining deyishicha, g'ani o'g'irlar bir kunmi bir yerda turmog'idak. Ularning na uy, na shtabi yo'qdak. Ular otlarini o'ynaqiltib qozoq qishloqlarida, Qarag'oy taglarida, ba'zida dehqonlarning uylarida yo'tkilib yurishadi ekan. Kunduzlari uxlab, kechalari o'g'irlik, bulonchilik qilishadi ekan. Ular bilan birga bo'lsa, na kitob o'qig'ili, na cho'ng-cho'ng ishlar to'g'risida paranglashqili bo'lmaydi-da. Undaq yashaganning ahamiyati qanchalik? Nuri doim boshqalarning, Nuri Lomonosov bo'ladi, cho'qim Newton bo'lib fizikaning bir yangi qonunini kashf qiladi. Bu ximiya olimi Mendeleyevning naq o'zi degandek so'zlarini anglab, o'zining kelgusida rostilla olim bo'lishiga ishonadi. U olimlarning balalik hayotiga doir ishlarni o'qishga qiziqadi. Ularning odatlarini do'rab baqatdi. Jafo mushaqqat ustida o'zini sinamoqchi bo'ladi. Mana endi 16 yoshdan oshganda uning yumron maysi mazgili mo'ldir opatiga yo'liqdi. U amaliyotga yuzlandi. O'zini endi hech nima bo'la olmaysan deb keraksiz odamga chiqardi. Umidsizlik, tushkunlik uning vujudini muz bo'lib to'nglatdi. Qalbini seriq yo'gakdek chirmadi. U o'ylagan sira azoblandi. Azoblangan sira umidsizlandi. Umidsizlik albatta halok bo'lishning boshlanishi. U halok bo'lishga roziki, dadasining izi bilan mengib, hayotini yerga, uyga beg'ishlab yashashni xohlamaydi. Uning nalargadir ketgisi keladi. U yaqinda Nezarxon xo'janing cho'ng o'g'lining dadasi Toshkentga o'qishga avatmaganligi uchun Urumchiga qochib ketganligini angladi. Lekin Nuri kimga yomonlab qochadi? Dadasi fikrlari uning o'zini beg'ishlagan. Uni o'qish uchun har qanday mushkulchiliklarga tayyor. Ular Nuriga o'xshashla azob ichida yashamoqda. Ular Nurining hayotining bir qismi. U beshiga kirlashgan yung yostiqni qo'yib, xiyol ichida azoblanib, u yoqdan bu yoqqa o'rilib yotganda, tuyuqsizla uy ishga echildida, uyga illiq bir havo. Orqadan atir puruqi, ondan keyin Sabiha kirib keldi. U oldida tik turgan, qizirib, to'lib texim go'zallashgan qizni ko'rib o'rnida sakrab turib, yalin oyoq beti supidan yerga tushdi. Qiz eshik tubida tamg'a yo'nib, haykaldek jimjit turadi. Sabiha! Dedi Nuri hayajon, huduqish va qo'rqish bilan qizning oldiga berib. Nadim, jannatdan bu. Do'zaxdan. Qiz ko'zlarini yumib, buqildab yig'lab Nuriga tashlandi. Nuri, bormisiz? Qiz badani, qiz hidi, qiz harorati, qiz muhabbati Nurini qayta tirildirdi. U tunji qitim o'ziga tashlangan qizning sochlarini puradi. Qo'llarini tutdi. Emaklarini yirik olqonlari bilan siladi. Qiz ko'zlarini, lavlarini chin yumib, xuddi hozirli yiqilib tushdigandek jonsiz holatda uningga yo'nib turadi. Uning birdala Sabihani asabiylach suygisi, chin quchoqlig'isi, quchoqlagan peti supiga ochiqqisi. Ondan tevizsiz holda qalbidagi 1,5 yillik so'zlar dövisini yeshib ko'rsatgisi keldi. Lekin u jur'at qila olmadi. Titrab turib,
Nədən? deb qayta so'radi va Dadınızdaki chiqqanmi? deb qo'shib qo'ydi. Qiz javob bermasdan so'zlar yaqinliq juvsini soldi. Beshidan yum yog'liqini oldi va Nurining mursiga taynib, mo'ri o'choq yeniga kelib o'ltirdi. Siz yolg'izmi Nuri? Hammasi o'g'i ketdi. Yo'lda ovchilar. dedi qiz kulimsirab. İtlar mening etimni urkitibdi. Atliq gapsiz-da? Atliq chiqdim. Shahardinmi? Nuri hayron bo'lib so'radi. Ha, shahardan. Ko'zlakdagi uyinglargami? Yo'q. Sizning uyingizga. Nima? Atay mushagimi? Ishonmamsiz? Shunda qilmay menga boshqa amal qolmadi Nuri. Qiz ahvolni qisqalik qilib aytib berdi. Menda xeli jiq oltin kumush bor. Nuri, Almutaga yoki Urumchi qechib ketayli. Ikkimizmi? Ha, Nuri. Mushu g'o'ljin tashlabmi? Kelgusida yana kelimiz emasmi? Qiz Nuriga hamma ahvolni so'zlab berdi. İntiqom olmayli ketimizmi? Yo'q. Men heliqi Chu degan generalni, Abdumar degan rasvo g'olchini, heliq tarjimonini qo'shib o'ldirib etaman. 3 odamni o'ldirib hukumatni g'o'lat qilib bo'ladimi? Undaq askilar hamma yerda to'lib turibdi. Oyoq osti qilinayotgan yolg'iz mallimi? Apamchi, qilchi ko'ngli yo'q yovutongiz bilan yashash apamga qanchalik azob. Jinim apam ba'zi kunlari o'lib olmoqchi bo'ladi, lekin bizni deb o'limni yengib yana poyga yolg'ondan hijib, sun'iy yaqinchilik qilishga majbur bo'ladi. Apingizni tashlab ketsangiz u azoblanmamdi. Men bu bechara dadamni tashlab keta olmayman, Sabiha. Undaqda siz menga iyi bo'ling. Qiz yerga qarag'anicha tirnoqlari bilan kigizni titishga boshladi. Nuri jim bo'lib qoldi. Ha deyish uning hayot qonuniga xilof. U muhabbatdan o'zini cheklamoqchi. Yo'q desichu qizni vahshiy kuchlarning nobud qilishiga tashlab berganlik bo'ladi. Uning arli g'ururi buningga yo'l qo'ymaydi. Qanday qilg'uliq? Bundaq chaqda Rasulov yoki Rahimjon bo'lgan bo'lsa-di, uningga yaxshi maslahat bergan bo'ladi. U birdan jim turdi-da. Biz bugun kecha shaharga qaytib Rahimjon bilan maslahatlashaylik. 3 kun tex to'shmadi. Rahimjon sizni o'zining savdo shirkatining odamlari bilan Sovet ittifoqiga yo'l solamdi texi, dedi. Qiz uning ko'zlariga qaradi va ixtiyorsiz uning ko'krigiga beshini qo'ydi. Nuri yalan kiyim bilan o'ziga ko'kraklarini yoqqan qizdan o'zini qochira olmadi. Qiz uni mahkam quchoqlab olgan edi. Bilamsiz, men sizni jinimdan a'lo bilaman. Sizni o'ylamagan bir kunim yo'q. Siz o'zingizni qochirgan siri menda sevgini shuncha kuchaydi. Oxir zotli chidayolmadim Nuri. Qizning lavlari uning lavlariga tegdi. Uning iroda turmusi buzildi. Hayot lazzati muhabbatda. Inson qimmati muhabbatda. Turmush siniqi, yoshlik tilagi yana shu muhabbatda. Beliqut şirketida ovozga elinib, Beliqut to'rida anglatilayotgan Uyg'ur xalqining faxrlik yozuvchisi Zordun Sabirning Xinjiang yoshlar o'smirlar nashriyoti tarafidan nashr qilingan Ana yurt nomli romanini bugun mushargacha anglatdik. Davomini atgan anglitishimizda davomli anglatamiz. Bu roman Xinjiangning har qaysi joylaridagi Shenhua kitobxonalarida sotiladi. Do'stlarning bu romanni setib olib saqlab qo'yishini alohida tavsiya qilamiz.